Qishlar ham mod. Muyassar. Opita aka. Mendan kechib tanlaganing shu bo'ldimi? Men kechiring. Men opita akani yaxshi ko'raman. Chunki ular jentralar. Jentra? Kecha Malibu 2 chiqardimi? Yangi salonda masli. Opita aka, meni kechiring. Men opita akani yaxshi ko'rar ekanman. Kallen ishlar. Meni Toshkent sentrida to'rt xonali domim bor-u. To'p. Opita aka, meni kechiring. Men opita akani yaxshi ko'rar ekanman. Va qanaqa dom Oybek metroda 2 etajli yangi hovli oldim, uchastkam bor. Qayerdim? Men opita akani sevar ekanman. Meni Toshkent sentrida 2 ta katta magazinim bor. Opita aka, meni kechiring. Men opita akani sevar ekanman. Tog'da 10 ta dachamiz bor. Akam shahar hokimi bo'ladi, dadam Dubaydan mol olib keladi, onam prokuror. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. Uyimizda 12 ta xizmatkor bor. Qo'lingni sog'ib ko'rmaysan. Yillik 12 marta chet davlatga aylantirgan olib boraman. Kiyimlaring 1000 xil bo'ladi. Opita aka, men sizni sevar ekanman. Bu bekorlarning 5 tasini aytibdi. Men sizni sevar ekanman, opita aka. Yeah. T-shirt Billy. Watch on my wrist but I want that.